Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari, Chorva House obunachilari, do'stlar. Degan joylaridan. Bugungi sana 14-may haftani chorshanba kuni Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'ro mol bozorimizning shunday biqinida joylashgan Husnli ukamizning fermasidan video obzor qilishni boshladik. Qani, assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga, xalqimizga, obunachilarga alangali salom deb qo'yamiz, xudo xolasa. Odil aka, Labbi. Obunachilarimizni sog'inuvdik mana. Xudo mana yangi partiya mollar keldi. Videoga chiqarmay ham sotib turgan edik. Endi mashinalarni xudo xolasa buzmadik bular, endi sekin obunachilarga chiroyli qilib chiqarib berib. Mani uyim ketadimi deyman-a? Voy bay, yurish qarang. Hurmatli obunachilar, do'stim, nechta partiya chiqarib beramiz? Xo'p, hozir molimiz o'z soni ko'p. Odil aka. Greyfordlarimiz bor yana bundan tashqarida. Ularni hozir anaqada karantinga qo'yganmiz. 2-3 kundan karantinlar chiqib bo'lib qoladi. Xudo xolasa ularni ham keyin sotuvga chiqaramiz. Hozir bu yoqda mollarimiz bor, bular bor, hammasini ko'rsatib beramiz. Hozir bir taxminan bir 50-60 ta mol chiqaramiz. Sekin yurg'izib ko'rsatib beraylik obunachilarga. Mana do'stlar, Odil aka zo'rlari kelgan, xudo xolasa. Narxlari ham hamyonbop aka. Bular-a? Bular bu partiya masalan Qozog'istonniki emas, Rossiyadan kelgan aka. Bu partiya Rossiyaning mollari. Rossiyadan olib keldik, xudo xolasa. Qaranglar, Smishini Simitali bor, Greenford bor, Angus, Avlikol, Mickey Mouse, mana qarang. To'qonlari ham ko'p ekan-a? Xudo xolasa zo'r mollar. Avlikollar ham bor, avlikollar ham rosa talab bo'lar. To'qoli ko'p lekin Odil aka. Mana. Soni 33 bosh, sonni aytib qo'ying. Mana qarang Greenford chiroyli degan. 33 ta. Zo'rlar. Odil aka bilan endi hali charchoqcha to'liq chiqib ketmadi-da. Hali unaqa bodri bo'lib do'mbillab qolmadi. Xudo xolasa bir hafta 10 kun yo 15 kun boqishsa obunachilar, olishgan odamlar ancha zo'r bo'lib qoladi aka. Effekti zo'r bo'ladi. Effektlar zo'r bo'ladi. Do'stim, bitta o'tkazaylik. Birma-bir o'tkazib beramiz Odil aka hozir. Iloji boricha. Nechta avlikol bor bizda hozir? Buni ichidami? Buni ichida hozir ketdi mana. Kamida 10 ta bor Odil aka. 10 tadan oshiq ekan. Mana sekin birma-bir o'tkazib beramiz. Mana qarang, anguslarni. Mana rossiyskiy anguslari bor mana qarang. Mana. Bitta o'tkazing. Birma-bir ko'rib. Mashalloh. Mana. Do'stim, nech pulgacha? Odil aka narxlari bor-ku. Narxlar xudosi yengil, har doimgidek. Bir narxlar yoqsa layklarni bosib qo'yishadi. Odil aka 17 milliondan boshlab 24 milliongacha tanlayverishadi. 24 milliondan zo'rlarni o'rishadi aka, ana kattalar, yiriklarni. Bunaqa 26, 28 degan narxlar yo'q aka bizda. Xo'p. Eng arzon nech pul? Eng arzoni 17 milliondan aka. 17. Yana xayrini qilib beramiz. Endi bar bilasiz, chetdan kelayotgan narsa rasxod bar ko'p bo'ladi. Endi qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. Yana sal xayrini qilib beramiz aka. Xayri bor. Bo'y baslari ham eng balandlari shu 1.20-25 bo'lsa kerak. Chiqadi. 1 metrligi yo'q lekin menimcha 1.5 bo'lsa kerak eng kami. Odil aka. Mana mashinaqalarni o'rishadi. Mana ular 24 million ketaveradi aka. Mana. Qarang qayerda bor bunaqasi. Mana. Taysinni qarang. 24 millionga berib yuboramiz aka mashina ham. 24 ga. Dastlabkalarimiz bor, oldindan aytib o'taylik. Xudo xolasa Toshkent bo'ylab ikkita olsa dastlabka qilib beramiz aka. Bu yog'i vodiy vohaga 4 ta, 5 ta kelishilgan holatda qilib beraveramiz aka. Bemalol. Xudo xolasa, undan muammo yo'q. Keyin yana onlayn savdolarimiz yo'q aka. Shuni aytib o'tamiz, onlayn sotmaymiz biz mol. Kelib ko'rib, bemalol ko'zligi bilan tanlab olishganiga yetmaydi aka. Bemalol, a? Mana qarang. Ular uzunligi hammasi zo'r narsalar. Bular necha oydan necha oygacha? Bular hozir shu eng kami shu 5 oylik bo'lsa kerak Odil aka. 5 oydan boshlab bir 10 oy shunaqacha bor-da. Bor-a? Endi xudo xolasa 2-3 kundan keyin Greyfordlarimiz ham ponni karantinlardan chiqib olsa, ular ham vaqti zo'r narsalar, ularni ham chiqarib beramiz. 30 bosh u. Qayta kirgizoramiz bu yerda. Bularni kirgizoramiz. Videodan uzoqlashmasa, hozir yana endi bundan sal kattaroqlariga o'tamiz Odil aka. Partiya chiqarib beramiz. Partiya chiqarib. Ularni ham shu yerga olib kiramizmi? Yo'q, ular endi mana shu turgan joyda. Ularni boylab qo'ydik, bir-biriga anaqa qilyotdi. Hurmatli obunachilar, 93 lik 4 ta 2 3 ta 5 raqamlariga 94 lik bilan 606 2102. 99 lik ham bor. 99 lik 4 ta 9 644. 4 ta 9 644 qilishadi.
Keyin 93lik 527 89 58. Nomerlarni yozib o'tamiz, xudo xolasa. Ekranni tagiga yozib qoldiramiz. Xudo xolasa inshaalloh. Ko'rib o'zinglar. Sirg'alarni ham ko'rsa mana rossiyskiy sirg'alar mana ru. To'g'rimi? Endi bir xil sirg'alarni aniqlayamiz, olib chiqamiz. Mana qulog'i siqilib qolargandi. Bilangni oruvligini hisobga olmasa, lekin o'zgarish yo'lda osib ketdi. zo'r. Odil aka mollar zo'r edi. Badallari bashi zo'r edi. Yo'lda 4 kun yo'l yurdi aka. Effekti zo'r berasiz. Ozg'in narsa. Semiz narsani siz yo'lda baribir har kuni bemalol ovqat yeb suv icha olmaydi. 2-3 joy to'xtatib baribir suv ovqatini beramiz. Lekin baribir endi u navbatda turganda emas-da. joyida chiqmaydi, lekin. Odil aka yuring, allarni ham uraveramiz. Ketdik, kirgizib yuringlar bilan. Mana. Xo'sh, do'stim, u yoq qatori bittada aytmadik-ku narxini. Ha, optim narxini aytamiz-ku. Aha. Odil aka, Labbi. hammasini bir joyda olishadigan bo'lsa, xudo xolasa 20 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Bemalol. 33 bosh. U yoq tarafga, Ha. bu tarafgacha. Bu tarafimizni bir joyda olishadigan bo'lsa 24 milliondan qilib beramiz, aka. Donalabga 23 milliondan 25,5 milliongacha baho aytamiz, aka. Bularni, ha? Ha. Tanlab o'rishadi. Narxlari ham xudosi yengil, o'ziga qarab yaxshi. Ichida bitta avlikol, bitta Mickey Mouse, Greyford, bitta черный pyostray ham bor ekan. Hozir keyin videoning oxirida yana ikkita katta molimiz bor-da. Qani? O'shalarni ham отдельно qo'yib beramiz, Odil aka. Endi kimgadir kattasi kerak bo'ladigan bo'lsa. Qara. Yurg'izchi. Men aksi guruh ovqat yedi. Mana qorinlarni qarang. Buni ichida endi Rossiya bilan Qozog'istondan kelgan mollar-da. Qani? Narxlari bu qatori hozir qimmati necha pul dedingiz? 25,5 dan tanlab olishadi. Bir joyga necha pul? Bir joyga bo'lsa 24 milliondan aka. Yana savdosi bor. 12 ta ekan. 12 ta soni, ha. 12 tasini bir joyga olgan odamga 24 milliondan. Mana bunaqa yirik. Mana ham ketaveradi, yiriklar. Hammasi ketaveradi. Hammasi standart. Lekin hammasi ham sifati zo'r mollar. Mana buni ichida shu aytdim-ku, Qozog'iston va Rossiyadan kelgan mollar-da bular. Ayollar Rossiyadan kelgan bu pastlikda. Keyin mana yoqda ham bor. Odil aka. Yo'q, Yoniga ham yoniga kira qolaylik. Ha, xo'p. Videoni qotib. Mana qarang. Odil aka Yigitali deydi-yu. Bular arqonga o'rganganlari. Aha. Arqonga o'rgangan, ovor boqaverishadi. Bemalol. Nechta bular? 8 ta. Bir anom poylab boqadigan akalarimizga atvet qilib yuboraylik. Mana sifatlarini qarasangchi bularni. Nuqtasi bilan ketadimi? Nuqtasi bilan bonusga aka, nuqtasini bonus qilib beramiz, dastlabkilarni ham qilib beramiz aka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ekan. Xudo xolasa kelishsa 5 qozondanmi yo mehnat 5 barmoqdan mehmondorchilik ham bizdan aka. Ketaveradi. Ha. Mana issiq kunda Olish hammasi ichida. Endi qo'ldan kelgan shu joydan kelib. Ay, mana qara. Mana Odil aka, bular ham sog'lom, yaxshi mollar. Bular narxlarini aytib o'tiramiz Odil aka. Aha. Bularimizni narxlari Odil aka Labbi. 22 milliondan 25 milliongacha qo'yamiz aka. Bir joyga necha pul qo'yamiz? Bir joyga. Bir joyga bo'lsami? Bomba qilib yuboring bo'shim. Zo'r bo'ladi. Hech qanaqa talashmaydi, savdo qilmaydi, chiroq aytib beraman aka. 22,5 milliondan bo'lsa bir joyda O'zbekiston bo'ylab ketadi aka. Bir joyga 22,5 dan. Lekin ana YouTube'da hamma yoqda ko'rishyapti, narx-navo solishtirib ko'raverishadi aka. Xudo xolasa bozordan ham chiroyli qilib beramiz. Mollar sifati zo'r, a'lo. Endi men gapiraman, o'rtoqlar, lekin narxi zo'r. Zo'r et. Qani 8 tasini bir joyga oladigan akalarimiz bo'lsa, nuqtalari bilan mazah qilib olishadi aka. faqat joy olishadi. 22,5 milliondan vash ish keladi narx. Quyosh bu tarafdan bo'yi pastroq mashinasi ekan. Mana Lekin bu ham o'ziga yarasha sifat qarang. orqalari. Mana bilan qarang, shoxli bo'lgan mana orqalari keng-da, mana. Odil aka, mana. O'zing nima bilan kattalaringni? Bu jonivor, ha? Sotding kattalarni? Hozir ikkita kattamiz ham bor, uni ham qo'yib yuboramiz aka. Mana. Yeb ishiga garantiya bor, ha? Yeb ishlarni bemalol ko'raverishadi aka, mana zo'r ishtahalar. Uyaltiradigan mollar oxirgi yoz ovqat solib deb qo'yibdi. Hozir endi ikkita kattamiz bor, semental bilan bir gibridimiz bor, vash ish keladi. Ularni ham chiqarib beramiz. Qayerda ekan ular? Narigi fermada turibdi. Stop. 22,5 milliondan. O'rtoqlar bu taraf qo'ygani yaxshimi, sayt? Bu yoqgani yaxshimidir? Mana bunisi 24 milliondan Xusuyaga ketaveradi bu yoq. Ha. Buni Dastlabkasi mana 24 dan beramizmi? Oyoq qishib ketdi. Kami bor-a 24 dan.
Bular 24 milliondan ozgina yo'lni qilib beramiz aka. Bu yoq 20 milliondan o'ptimiga. Donalabga 17 milliondan 24 milliongacha. Bu yog'imiz 23 milliondan 25 yarimgacha. Ayo 22 hamdan o'ptimiga. 22 dan 25 gacha aka. Nechta bor o'zi общий? Mol ko'p o'zi. Sizlar karantinda turganlar mana. Mana Xudo xohlasa, karantinda turganlar. Odil aka, Lapi. bular tez orada sotuvga chiqadi 2-3 kundan keyin. Keling endi aka, bu yoqqa o'ting, bir orqa oldinlarni ko'rsatib qo'ying. Sinovdan o'tsa sotiladi. Mana bu semental xudo xohlasa bir 600 kiloga yaqin narsa. Bu yoqqa o'ta olasizmi? Men og'riq olmasa. Keling bering, men o'zim. Mana tiq olmasa. Mana obunachilar. Xudo xohlasa zotga ham ishlayveradi, yemlashga ham bo'laveradi. Endi tish buzibdi. Yoshi necha yosh? Endi tish buzyapti aka. Endi? Ha. Mana. Narxini 38 million qo'yamiz. 40 million, 42 million, 45 million degan narxi yo'q. 550 dan tepalagan. 6 kiloga yaqin keladi. Mana ma'minimiz bor, mana gibrid. Bu ham washimish keladi. Mana. Gibridni narxicha. Orqalarni qarang. Bozorda qirolichasi bilan zo'r ekan, dahshat bo'ldi. Yelkalari ham keng, yaxshi narsa. Oyoqdan maza qilib qo'ygan. Gibrid 32 million qo'yamiz. Bateriya bo'ldimi mana? Janob yelkalarni qarang. Yo'q. Qar bo'ladi, Rossiya shunaqa. Hammaga rahmat. Bemalol kelaverasizlar. Xudo xolasa mollarimiz ko'p. Qo'ldan kelgancha kelishtirib beramiz. Hammalarga omad. Alloh yo'l ishlarni o'ngidan berib, sog'-omon yaxshi yurishlarga nasib qilsin. Hammaga rahmat.